Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, Arasha sovliqda haqiqiy yirik partiyasi, yirik variantlari kelgan. Bo'g'ozligi ham naq 4 oy, 3 oylik atrofida bo'g'oz hammasi. Tishlari ikki tishdan olti tishgacha, bitta ikkita sakkiz tish ham chiqishi mumkin. Ilojini boricha keling, локация tashlab beramiz. Kelib ustida ko'rib oling. Qo'y yirikligini ham ko'rasiz. Ustida kelishtirib yo'lda qilib beramiz. Qancha оптом olaman degan bo'lsangiz, shuncha yengillatib beraveramiz. 30 bosh yirigini chiqaramiz, xudo xohlasa. Mana, ko'rasiz, qo'yni ham bittadan laykni bosib, подписка qilib qo'yish umuman esdan chiqmasin, akalar. Qo'ylar. Hurmatli obunachilar, mana soni 30 bosh yiriklaridan, bo'g'ozligi narxlaridan so'ragan aka ukalarga Arashan firmadan yirik partiya kelgan, xudo xohlasa olasiz, xudo xohlasa chiroyli baraka topasiz inshaalloh. Haqiqiy yiriklari kelgan, bo'g'ozliklari ham narxlari maza qilib, mana оптом joydan bo'lsa olaman degan aka uka, do'st birodarlar bo'lsa, shuni tashlab qo'yasizlar, akalar. Arashan partiya, hammasi Arashan, akalar. Xudo xohlasa olib, chiroyli baraka topadigan udorlari kelgan, mana, akalar. Qo'ylar yelinni o'zi tashlab bo'ldi. Kami 3 oy, 4 oylik bo'g'oz, inshaalloh dekabrdan boshlab tug'ishni boshlaydigan sovliqlar. Akalar, mana narxlari, mana yuzlarini ham ko'ring bularni. Mana, qayt, qayt. Jonivorlar, qarang, mana suyak yiriklaridan, haqiqisidan olaman degan aka uka, do'st birodarlar bo'lsa, tashlaysiz, xudo xohlasa. Narxini ham unaqa 8,5 million, 10 million narxlarni sindiramiz bugun. Hop, bir joyda hammani qiziqadigan joyda narxi to'g'ri, qo'ylar yirik, ichida haqiqatdan 8 millionliklari ham bor, lekin оптом olaman degan aka uka, do'st birodarlar bo'lsa, buni bir joyga bo'ladigan narxi 7 million ham yo'q, 6 million 500 ming so'mdan, akalar, shunday beramiz. Доставка si ham Toshkent, vodiy bo'ylab boring, Jizzax, Samarqandgacha доставка qilib beramiz. Ilojini boricha, akalar, bir savdoga oling. Asli to'rtta olaman, 10ta olaman degan odamga ham inshaalloh ishni bitiramiz. Aloqa chiqasizlar, 6 million 500 ming so'mdan оптом narxi. Donaga bo'lsa, albatta yo'lda kelishilgan holda yo'lda qilib yetkazib beramiz inshaalloh. Akalar, sovliqlarga qarang, ko'z quvnaydigan haqiqiy go'zallaridan kelgan, yiriklaridan kelgan. Olib maza qilib boqing, bo'lmasa tanish bilish olmoqchi bo'lib yurgan ana shu Arashan ishqibozlariga, Adilboy Arashan ishqibozlariga, tanish bilishlarga tashlab qo'yasiz. Xudo xohlasa videoga bittadan laykni bosib, подписка qilib qo'yishni aslo unutmang. Xudo xohlasa, akalar, davomi bor buni, yana 60 bosh. Xudo xohlasa aloqa chiqasizlar, yo'lida qilib kelishtirib beramiz. Mana sovliqda haqiqiy yirigidan so'ragan do'st birodar, aka ukalarga aloqa chiqaverasizlar. Mana zo'rlari kelgan. Ana shu orqada ketyapti turgan ham ikki tish ekan. Bunaqa ikki tishlari ko'p, bir besh oltita, bir 10taga yaqin ikki tish, to'rt tish, olti tish, shunday bir uch to'rtta sakkiz tishi bo'lmasa, qolganicha asosan ikki tish, olti tish, to'rt tish yoshlari kelgan, akalar. Xudo xohlasa aloqa chiqasiz, qo'yni olib juda chiroyli baraka topasiz inshaalloh. 6,5 million so'mdan naqd bo'g'ozlar, akalar, tiniqlari kelgan.